Bitta er xotin kelishdi. Bir yil davomida ikki marta farzandi homilasi rivojlanmay qolgan, tushib qolgan, yurak urmagan, o'smay qolgan. Bir yil davomida ikki marta shunaqa holat bo'lgan. Ginekologlar kelinni tekshirishgan, infeksiyaga tekshirishgan, qonga tekshirishgan, boshqaga tekshirishgan. Hammasi yaxshi. Hech qanday tug'ruq ham yo'q, boshqa ham yo'q. Svertovimizda ham yaxshi. Lekin homila tushib qolyapti. Menga shunaqa shikoyat bilan kelishdi oila, ya'ni er-xotin. Bu homila rivojlanmay qolishi, homilani o'smay qolishi, yurak urmay qolishini sababini topdik. Ya'ni buni sizlarga aytib o'tmoqchiman. Nimaga videorolik oldim? Sababi hozirgi kunda juda ko'p oilalarda mana shu holat bo'ladi va nima bo'ladi? Hamma aybni qizdan qidirishadi, kelindan qidirishadi. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Senda muammo bo'lyapti. Sen yaxshi nima qila olmading? Sen organizmingda muammo hisobiga bola tushib qoldi, rivojlanmay qoldi degan sabablar bilan, ayblar bilan kelin tekshirilaveradi, tekshirilaveradi. Bu erkak kishi ham bunga sabab bo'ladi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Homila rivojlanmay, o'smay, yurak urmay qolishiga erkak kishi sababchi bo'lishi mumkin juda ko'pchilik holatlarda. Bunga sabab uni spermatozoidi DNK fragmentatsiya bo'lgan bo'lsa shunaqa bo'ladi. Bu degani nima? Oddiy qilib tushuntiraman. Erkak kishining spermatozoidining sifati past bo'lsa, tushundingizmi? Sifat past bo'lsa, mana shu holat yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni bola rivojlanmay, tushib qolish, yurak urmay qolishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, agar shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, sizda maslahatim, eringizni ham tekshiruvlardan o'tkazing, androlog shifokorga olib boring. Spermogramma ko'rish kerak. Spermogrammada morfologiyani ko'rish kerak bo'ladi. Agar sifati past bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kurigur bo'yicha tekshirganda 4-14% ortiq bo'lishi kerak. Agar shundan past bo'ladigan bo'lsa, ko'pincha holatlarda mana shu holat bo'ladi. Endi yana bizda DNK fragmentatsiya aniqlash analizimiz ham bor. Mana shu analizni ham tekshirib ko'rsa, agar sifat past bo'lsa, u ham baland bo'ladi. Ya'ni DNK fragmentatsiya bo'layotgan spermatozoidlar ko'p bo'ladi. Ya'ni sifati past spermatozoidlar ko'p bo'lsa, bu shuncha bola tushish, bola o'smay qolish xavfi yuqori deganim. Shuning uchun ayolingizni ayblashdan oldin o'zingiz ham tekshiruvlardan o'ting. Sizda shunaqa muammo bormi, yo'qmi tekshiring. Bunga sabab nima bo'lishi mumkin? Buni ham aytib o'tib ketaylik. Ya'ni mana shu spermaning sifati pasayib ketishiga. Birinchi navbatda mana kasalliklarni olaylik. Varkatelli, gormonal o'zgarish, mana shular sababchi bo'lishi mumkin. Keyingisi oddiy hayot tarzingiz. Ichish, chekish bo'lsa sizda, nos chekish ham kerak bo'lsa shunga olib kelishi mumkin. Instagramda mana shu nos chekish jinsiy zaiflikka olib keladi deb bitta video o'tkazgandim. Kommentariyani ko'rsangiz, to'lib yotibdi negativchilardan. Sababi ularning hammasi nosni chekib, kommentariyani yozishyapti. Ota-bobolarimiz chekishgan, boshqa qilishgan deb. Lekin bu holanki qayerdan biladi ota-bobolarimizda jinsiy zaiflik bo'ldimi, bo'lmadimi? U yonida yotganmi uni? Buni bilmaydi. Lekin kommentariyaga negativ yozib tashlashgan. Mana shu nos, sigaret, aroq, spirtli ichimliklar ham spermaning sifatini tushirib yuborishi mumkin. Yana bitta sabab vaqtida uxlamaslik. Ya'ni 10-10 yarimgacha uxlamaslik ham spermatozoidlarni sifatini pasaytirib yuborishi mumkin. Oddiy hayot tarzini to'g'rilab turib ham mana shuni to'g'rilashimiz mumkin. Lekin sizga maslahatim, androlog shifokorga albatta uchrashing.
Uylanma yigitler yakın masakatım. Uylanıştan kamida 3-4 oy oldun. Androluk şokörüge uçuraşıp teşhirlerden ötüşüne masakat biremen. Öz izni, kolat izni, yani homodor kılıç hususiyet izni bile olasız. Keyin garmalama kolat izni, soğuluk izni, cinsi kuvvet izni bile olasız. Ve öz izge boluyen. İşanç ortada. Eğer muamma bulsa, bana şu 3-4 oy içinde sizin soğuluk izni doğrulasa, buladı hudu haklasa. Hamagan mana shu video rolikni tarqatib qo'yishni, video rolikni yuborib do'stlaringizga, tanishlaringizga hammasiga yuborib qo'ying. Ular ham bilishsin mana shu homila tushish, rivojlanmay qolish sababi nimaligini. Hammaga katta rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar homilador bo'lsangiz, farzandingizni kolejga sog'-salomat olishni tilab qolamiz. Hammaga katta rahmat. Savolingiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Qaytgancha kama shu kommentariyada opisaniyada biz Telegram silkamizni qo'yib qo'yibmiz. Albatta u yerga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etamiz. U yerda ham qiziqarli ma'lumotlarni berib boramiz.